Och inte om andra kvar I stund. Krö! Ull! Ikkinchi yozgi olimpiya o'yinlarida ishtirok etgan sportchi va murabbiylar tantanali kutib olindi. Davlatimiz rahbari bugun O'zbekiston milliy terma jamoasi tarkibida Tokio shahridagi yozgi olimpiya o'yinlarida ishtirok etgan bir guruh sportchilar, ularning ota-onalari va murabbiylari bilan uchrashuv o'tkazdi. Unda shuningdek davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, ijodkorlar, ziyolilar, madaniyat va san'at namoyandalari, sport federatsiyalari rahbarlari ishtirok etdilar. Xonimlar va janoblar, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli olimpiyachilar, aziz farzandlarim. Tom ma'noda tarixiy g'alaba bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Albatta, barchamiz dunyodagi eng nufuzli ana shu musobaqalarda O'zbekiston vakillarining har bir chiqishini oynoy jahon orqali katta qiziqish va hayajon bilan kuzatib bordik. O'z navbatida mart va jasur sportchilarimiz ham bunday yuksak ishonchni oqlab xalqimizga yorqin g'alabalarni tortiq etdilar. Hech shubhasiz bu vatanimiz mustaqilligini 30 yilligi shonli bayramiga munosib sovg'a bo'ldi. Olimpiadada sportchilarimiz yuksak shohsupalarga ko'tarilib 3ta oltin va 2ta bronza medalini qo'lga kiritdilar. Hammamizga ayonki, xalqaro olimpiya o'yinlarida yer yuzining eng zo'rlari manaman degan sport ustalari ishtirok etdi. Lekin mana shu yer yuzining eng zo'r manaman degan sportchilari bilan sizlar bellashlaring. Buyuk bobomiz Alisher Navoiy aytganlaridek, sherga qarshi sherda kurashish, jang qilish kerak. Sizlar dunyo tan olgan sportchilar bilan mardona olishib, ularning o'zini ham ular erishgan natijalarni ham ortda qoldirib yana bir marta buni alohida aytmoqchiman 3ta oltin oldilaring 3ta olimpiya rekordini yangilab jahon sportida ham yorqin sahifa ochdingiz mamlakatimiz jamoasi 200 dan ziyod davlatdan kelgan eng kuchli sportchilar orasida umum jamoa hisobida 32-chi mustaqil davlatlar hamdo'stligida 2-chi markaziy Osiyoda esa 1-chi o'rinni egallab bu chindan ham o'zbek sporti tarixidagi ulkan natija g'olib farzandlarimiz shaniga madhiya yangrab vatanimiz bayrog'i baland ko'tarilgan damlarda barchamizni qalbimiz cheksiz g'urur iftixorga to'ldi desak bu to'g'ri bo'ladi o'zimizga ko'p narsa bog'liq o'zimiz mustahkam tayyorgarlik qilsak hech kim bizga bas kelolmaydi faqat va faqat o'zimizni mustahkam kuchimizga ishonishimiz kerak bilimimizga ishonishimiz kerak tayyorgarligimizga ishonishimiz kerak bugungi tantanali marosimda ishtirok etayotgan qahramon o'g'lonlarimiz Tokio olimpiadasi g'oliblari haqida har qancha faxrlanib gapirsak arziydi albatta jamoamizga ilk oltin medalni taqdim etgan 19 yoshli sportchimiz taekvondo ustasi Ulug'bek Rashidovga va uning davramizda ishtirok etayotgan hurmatli otasi Ismatilla Rashidov hamda onasi Oksana Danilenkaga el yurtimiz nomidan alohida maslahatga rahmat aytaman. Ulug'bek O'zbekiston tarixida olimpiya oltin medalini qo'lga kiritgan bu tarixda baribir yoziladi eng yosh sportchi sifatida nom qozondi. Mahoratli polvonimiz Akbar Jo'rayevning umumiy hisobda 430 kilogrammlik marrani egallab olimpiya rekordini o'rnatgani va 2-chi oltin medalni qo'lga kiritgani barchamizga ulkan quvonch bag'ishladi.
Onangizni Hafizaxon Nurmatovani sizga alohida katta minnatdorchilik bildirib, mana shunday farzand tarbiyalagani uchun katta rahmat aytib, o'zimni juda katta hurmat ehtiromimni bildirmoqchiman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Albatta, Alpomish yurti Surxon zaminida tug'ilgan yengilmas sportchimiz Bahodir Jalolovni hammamiz yaxshi bilamiz. Onangiz, otangiz to'g'risida gapirib berganlaringiz baribir mana shu men o'tgan safar aytganimdek, hammam qilgan istaklarim, men qilgan niyatlarim va bu niyatlarda tagida Bahodir o'zini haqiqatda jasurligi, o'zini sizda ko'p ishlagani va jonajon vatanimizni hozirgi islohotlariga har safarigidek Bahodirni tillosi bugun bizga juda kerak va butun xalqimiz shuni kutgan edi. Mani ishonchim nimadanidir? Aziz onangizga va xalqimizga bergan va'dangizni ustidan chiqib vatanimizga 3-chi oltin olib kelganingiz bu juda katta yuksak qahramonlik, yuksak namuna. Mana shunday yoshingizda mana shunday qahramonlik ko'rsatish bu hammaga ham nasib qilmaydi. Hech qanday shubha hech kimda bo'lish kerak emas-ku, mana shu Bahodirga o'xshagan farzandim mana shunday bokschi maktabini yaratib, men bugun alohida maktab beraman, kerak bo'lsa shu boks maktabini o'zing yaratasan, boshqacha yaratasan, noldan yaratasan. Biz hamma sharoitni bunga yaratib beramiz. Nimaga desang, qishloqdan tarbiya topib, butun vujuding bilan mana shu o'zingni intilishing bilan mana shu sharoitlardan to'g'ri xulosa qilib mana shunday muvaffaqiyatga erishganing bu avvalambor Sabohtaxonni sharoit yaratib bergan ustozlaringni, senga bo'lgan murabbiylaringni e'tibori shu bilan billa, lekin baribir o'zingni katta mehnating. O'zingni mana ham qishloqlaringa, do'stlaringa, butun yoshlarimizga men o'ylayman katta maktab yaratish vaqt soati keldi. Yana bir marta chin qalbimdan avvalambor onamizni yana bir marta tabriklab, sizga minnatdorchilik bildirib, Bahodir albatta kelajakda ham hali ko'p olimpiadada qatnashadi deb umid qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Katta rahmat. Milliy dzyudo maktabining zabardast vakili Davlat Bobonov va mahoratli erkin kurashchimiz Bekzod Abdurahmanovni keskin bellashuvlarda bronza medalini qo'lga kiritgani bilan qutlayman. Albatta, sizlar ham juda katta harakat qildilaring. Men o'ylayman, katta tajriba orttirdilaring. Ana shu tajriba o'zlaring aytdilaring, albatta tilla olib kelaman deb va'da berding hammani oldi. Shuning uchun bu tillani albatta olib kelish uchun Bahodirga o'xshab faqat mehnat qilishlaring kerak. Mehnat. Bu sizlarga bir qandaydir, bilasizlarmi, birinchi qadam bo'ldi. Bu ham tajriba bo'ldi sizlarga. Ana shu tajribani amalga oshirish bo'yicha shu shartlaringdan qaytmasdan mumkin agar salgina harakat qilsak oltinni olsak bo'ladi. Bizda juda katta imkoniyatimiz borligiga o'zlaring guvoh bo'llaring. Bugun davramizda Davlatjonning ota-onasi Husniddin va Nuriyaxon opamiz qatnashyapti. Sizlarga katta rahmat. Bekzodjonning otasi Muhammadjon Abdurahmonov va onasi Muhabbatxon ishtirok etyapti. Ota-ona uchun eng katta baxt farzandini kamolini, baxtini ko'rish. Men yana bir marta sizlarga o'z nomimdan rahmat demoqchiman va farzandlaring kelajakda hali ko'p olimpiadada ishtirok etib, bayroqlarimizni, gimlarimizni chaldirishga majbur qiladi degan katta ishonch bilan sizlarga minnatdorchilik demoqchiman. Sog' bo'linglar, rahmat sizlarga. Albatta, bugungi kunda butun O'zbekiston sizlar kabi Bahodir o'g'lonlarini olqishlamoqda. Jahon ahli sizlarga tan bermoqda. Men doimo bir fikrni takrorlashdan charchamayman. Biz islohotlarimizni boshlaganda birinchi qadamimiz mana shu xalqimizni rozi qilish. Davlat idoralari xalqqa xizmat qilish. Faqat va faqat halol mehnatimiz bilan, aql zakovatimiz bilan, qat'iyat va irodamiz bilan. Biz ishonishimiz kerak. Biz 3-chi renessans poydevori qo'yishga majburmiz. Yillar o'tadi, 30 yil, 40 yil o'tadi. Nevaralarimiz bo'ladi, evaralarimiz bo'ladi. Hayot davom etyapti. Mana shu 3-chi renessans poydevori nima uchun men aytaman? Biz agar hozir mustahkam poydevor qilib, halol mehnat qilsak, aqlimizni, zakovatimizni mana televizorlarda ko'rinib, 2 yil oldin mana shunday IT parklar bormidi? Shunday programmistlarimiz bormidi? Andijonda Marhamat rayonida IT parkda Amerikada ular bizga buyurtma berib, bir oyda 3000, 4000, 5000, 10 minggacha dollar oylik olyapti. Bir oyda. Marhamatda 2 yil oldin shu Marhamatda IT park qurganimizda hech kim bizga ishonmasdi.
Bana hazır, ben ne için bu gaplarda yapıyorum? Tanemizde, büyük babalarımızda kanı otadı bizde. Cesaretlikgeyem, ilimgeyem, bilimgeyem, bana şu İslamgeyem, bana İmam Bukhari babalarımızda, Maturidi babalarımızda, büyük Alişer Navai babalarımızda, Ulubek babalarımızda, Biruni, Al-Khorazmi babalarımızda. Kaysi devlet şimdi büyük babaları vardı, maktanlanadı. Kaysi devlet, bana sizlere bütün dünyanın Kore yapsalar ki sport bilen vardı. Yok mu daha devlet? Her bir kol koyarken farmanda itagide biten varsa yaşlarga nima şarait bo'ladi? Yaşlar qanday ertaga tarbiyalaymiz? Yaşlarda qanday o'qitamiz? Bir paytlari maktablarimiz ham 10-11 sinflar yo'q bo'lib ketgan edi. Oliygohlarimiz qanday edi? 9% mana yil yakuni bo'yicha biz 30% ga yaqinlashyapmiz qamrovimizda. Nima uchun? Agar sizlarga biz sharoit yaratsak, imkon yaratsak, sizlarni juda katta imkoniyatlaring borligingizga men ishonaman. Yangi O'zbekistonni yangi g'alabalar bilan butun dunyoga tanayotgan sportchilarimizning beqiyos yutuqlari mana shu yo'lda yana bir bor muhim qadam bo'lishi shubhasiz. Bunday azmi shijoatli vatanparvar yoshlarimiz eng katta boyligimiz, millatimizning oltin fondi desak, o'ylaymanki butun xalqimizning fikrini ifoda etgan bo'laman. Aziz yurtdoshlar, bu yilgi olimpiada o'yinlari qanday qiyin va murakkab vaziyatda o'tganini albatta barchamiz yaxshi bilamiz. Jahon miqyosida davom etayotgan pandemiya havola sportchilar uchun kutilmagan jismoniy va ruhiy muammolarni keltirib chiqardi. Bu galgi olimpiada haqiqiy martlik va matonat sinovi, halol va keskin bellashuvlar maydoni bo'ldi. Mavjud sharoitlardan kelib chiqib, ko'plab musobaqalar muxlislar ishtirokisiz o'tdi. Bunday holat ham olimpiada tarixida avvallari hech qachon kuzatilmagan hodisadir. Ana shunday o'ta og'ir vaziyatda O'zbekiston sportchilari faqat g'alaba sari intilib, haqiqiy martlik va jasorat namunasini ko'rsatganlariga barchamiz guvoh bo'ldik. Farzandlarimiz ona xalqimizning mehri va ishonchi, millionlab muxlislarning qo'llab-quvvatlashini har daqiqa yurak-yurakdan his etib turdilar va bu ularga cheksiz kuch va madad bo'ldi. Fursatdan foydalanib, Tokiodagi musobaqalarda vatanimiz sharafini munosib himoya qilgan barchamizga hayajonli va unutilmas damlarni taqdim etgan O'zbekiston olimpiada terma jamoasining barcha a'zolari va ustoz murabbiylariga o'z nomimdan, xalqimiz nomidan samimiy minnatdorchilik bildiraman. Albatta, erishilgan natijalarda olimpiada o'yinlariga oldindan puxta tayyorgarlik ko'rilgani, buning uchun davlatimiz tomonidan barcha sharoitlar yaratib berilgani muhim ahamiyatga ega bo'ldi. Ana shunday e'tibor tufayli O'zbekiston vakillari 17 ta sport turi bo'yicha 71 ta olimpiya yo'llanmalarini qo'lga kiritganlari ham milliy sportimiz tarixida eng yuqori ko'rsatkichlardan bo'ldi. Yana bir muhim jihat, mana shunga alohida e'tibor berishlaringizni so'rardim. Ayollar o'rtasida sportning rivojlantirish maqsadida amalga oshayotgan katta ishlarimiz ijobiy natija bermoqda. Buni 28 nafar sportchi xotin-qizlarimiz Tokio olimpiadasiga yo'llanmani qo'lga kiritgani ham tasdiqladi. O'zbekiston 71 ta yo'llanma olgan bo'lsak, unday nisbat kam davlatlarda bo'ldi. Qizlarimizga bo'rakan e'tiborimiz hamma sohalarda, oliygohlarga kirishlaringa, tarbiyalaringa, boshqa masalalarda xotin-qizlar bo'yicha qilgan sharoitlarimiz, yaratgan imkoniyatlarimiz mana shu natijalarni berdirsak, bu ham to'g'ri bo'ldi. Ta'kidlash kerakki, bu mustaqil O'zbekiston tarixida rekord natija. Hech qachon 28 ta yo'llanmani qizlarimiz olmagan. Bokschi qizlarimiz ilk bor olimpiadada 3 ta yo'llanmani qo'lga kiritishdi. Natijada boks bo'yicha jami litsenziyalar soni 11 tani tashkil etdi. Ushbu olimpiya o'yinlarida faqat 3 tagina davlat shuncha bokschi bilan ishtirok etganini hisobga olsak, bu ham albatta alohida e'tiborga loyiq ko'rsatkich. Bunday misollarni yana davom ettirish mumkin. Bularning barchasi O'zbekistonda olimpiada harakati tobora rivojlanib, yangi yuksak bosqichga ko'tarilayotgandan dalolat beradi. Shu munosabat bilan Vazirlar Mahkamasining qarori asosida Tokio olimpiadasida g'olib va sovrindor bo'lgan sportchilarimiz, mana shuni alohida aytmoqchimanda, biz
Bitta narsa o'zimizda ham juda katta xato bor. Olimpiada o'tadi. Rahmat aytamiz, medallar beramiz. Bir oy eslaymiz, keyin esdan chiqaramiz. Men o'ylayman bu noto'g'ri. Shuning uchun yangicha fikr mana shu vazirlar mahkamasining alohida qarori chiqadi. Mana shu Tokio Olimpiadadan shuni boshlaymiz. Ta'lim olgan maktabida va oliy o'quv yurtlarida voyaga yetgan mahallalarida maktabda, oliy ta'limda va mahallasida ularning ibratli faoliyatini targ'ib etishga bag'ishlangan ko'rgazmalarni tashkil qilish maqsadiga muvofiq bo'ladi. Bu Vazirlar Mahkamasining qarori bilan shunday qilsak qanday deb o'ylaysiz? To'g'rimi yo noto'g'rimi? Men o'ylayman, bu juda katta tarbiyaviy ahamiyatga ega. Olimpiadada qatnashgan mana shunday bizni maktabimizda palon sinfda o'qigan, buni muallimi shunday, klass rahbari shunday deb yozib, uni tarixini yozib, katta-katta ko'rgazma qilib qo'ysak, maktabda, oliygohlarda va mahallalarda otalariga rahmat deb mana shularni yozib qo'ysak, bu o'rnak bo'ladi hammaga. Дорогие друзья, пользуясь случаем, с глубоким уважением хотел бы сказать о замечательной спортсменке, в течение многих лет занимающейся спортивной гимнастикой и завоевавшей мировую славу, Оксане Чусовицыной. Мы все хорошо ее знаем. Ее первая Олимпиада состоялась в Барселоне в 1992 году. И с тех пор она беспрерывно 8 раз. Mana hammaga bu o'rnak bo'lishga 8 raz. Bu uchun qancha iroda kerak odamga? Qancha martlik kerak? Odam o'zini qiynash kerak, o'zini ustida ishlash kerak. Sportsmen bo'lish oson emas. Завоевала право на участие в Олимпийских играх. Это действительно уникальный случай в истории мирового спорта, который внесен в книгу рекордов Гиннесса. Очередное участие Оксаны Александровны было отмечено как важное событие в Токийской Олимпиаде. Мировое сообщество наблюдало за выступлением Оксаны с восторгом и восхищением, отдавая дань стойкости Чусовитиной, ее преданности своему делу. Действительно, для того, чтобы посвятить всю свою жизнь спорту и стремлению добиться успеха на столь крупных соревнованиях, необходимы, самое главное, сильный характер и самоотверженность. Такими легендарными спортсменами мы по праву гордимся. Ее смелость, воля к победе служит своеобразной школой высоких достижений и славы для молодых спортсменов. За выдающие заслуги Оксаны Александровны присваивается почетное звание Узбекистан Республикасы Хизмат Корсаткан спорт устасы, заслуженный тренер Республики Узбекистан. Я очень надеюсь, что Оксана будет успешно вести тренерскую деятельность и внесет достойный вклад в воспитание новых чемпионов по спортивной гимнастике. В связи с этим кабинету министра поручается организовать отдельную школу спортивного мастерства Оксаны и Бахадыра и создать все необходимые условия для их деятельности. Хар бір жойда, мана шында олимпиадада қатнашканда өзінің мактабы болса, маулайман біз жүда кәтті ютуғыларға ерішеміз. Бұлар хайати мактаб, өзінің хайатыда көрген, өзінің қиналген, қандай қылып бұ дәрежеге етіш, осан амаз. Мұны азыр хаммаға өргәтішіміз керек, айнықса яшларымызге. Уважаема Оксана Александровна, еще раз выражаю свою огромную признательность. Я искренне вас уважаю, я вижу, как вы занимаетесь с нашими молодыми гимнастами. Вы любите свою профессию, и вы самоотвержены, когда говорят, что завтра брошу спорт, это мне надоело, я устал. У вас этого нет. Горжусь вами. Ваша любовь и преданность родине, самоотверженность в спорте – это пример для всех, это пример достижений. 28 девушек участвовали. Это рекордная цифра для Узбекистана. Если мы вашу школу займемся, в Париже, я думаю, это должно минимум удвоиться, если мы будем все меры принимать. И вы приложите все усилия, чтобы вы со своими учениками поехали в Париж и завоевали достойное место. Я еще раз вам благодарен. Большое вам спасибо. Хурматли дослар, бу галги олимпиадада биз учун спорт
olamida bir qator yangi iste'dod sohiblari, yangi O'zbekistonning yangi qahramonlari kashf etildi. Xususan 18 yoshli sportchi qizimiz Qoraqalpoq elining munosib farzandi Zaynab qilichbozlik sabla yo'nalishi bo'yicha O'zbekiston tarixida birinchi marta olimpiada qatnashchisi degan sharafga sazovor bo'ldi. Osiyo o'yinlarining finalchisi dunyo reytingida 3-chi o'rinda borayotgan xitoylik tajribali sportchini mag'lub yetkizganda men juda g'ururlandim. Shuni o'zi men uchun Zaynab qizim katta g'alabangiz edi. Men ishonaman. Zaynab qizim kelgusi olimpiada o'yinlarida o'zining tirishqoqligi bilan O'zbekistonga albatta va albatta oltin medal olib kelishiga men ishonaman. (Gülüyor) 19 yoshli Kumushxon Fayzullayeva esa 76 kilogramgacha vazn toifasidagi qizlar o'rtasida og'ir atletika bahslarining eng yosh ishtirokchi sifatida e'tirof etildi. Men sizga ham alohida Kumushxon rahmat deb, kelajakda juda bizni sizdan umidlarimiz katta. Ishlaringizni davom ettirib, hali 19 yosh bu boshlanishi hamma narsani. Sizga iloji boricha hamma sharoitlarni yaratib beramiz. Kelajakda O'zbekiston bayrog'ini ko'tartirib, madhiyasini yaranglatishga majbur qilishingizga juda katta tilagim va istagim bor. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Ta'kidlash kerakki, dunyo miqyosida kamdan-kam sportchi bu yoshda olimpiya o'yinlarida ishtirok etish sharafiga muyassar bo'ladi. Hech shubhasiz, ularning barchasi yurtimizda yosh avlod tarbiyasiga, jismoniy tarbiya va sport rivojiga qaratilayotgan yuksak e'tibor va amaliy g'amxo'rlik natijasidir. Hurmatli do'stlar, mana ko'rib turibsiz, O'zbekistonning jasur sportchi qizlari xalqaro maydonlarga dadil kirib kelmoqda. Barchamiz ularga xalqimiz nomidan yana bir marta tasanna aytsak, men o'ylayman to'g'ri bo'ladi. Men yana bitta narsani aytmoqchimanki, agar yigitlarimiz qattiqroq harakat qilmasa, qizlarimiz kelajakda oshadi sizlardan. Shuni bilinglar hammalaring. Albatta, men mana shu o'z farzandlarimga, o'g'il qizlarimga hamma sharoitni yaratamiz. Lekin sport bilan shug'ullangan odam, bilasizlarmi, faqat o'ziga emas, kelajak farzandlariga emas, nevaralariga ham mustahkam zamin yaratadi. Avvalambor sog'lom bo'ladi. Zurriyoti harakat qiladi. Shuning uchun hech qachon tanlangan yo'llaringdan orqaga qadam qo'yish kerak emas, faqat oldinga qarab agar harakat qilsak, biz niyat qilgan hamma fikrlarimizga mana shu jonajon vatanimizni, mana shu yangi O'zbekistonni, yangi mana shu islohotlarni amalga oshirishda mana bitta narsani men sizlarga g'urur bilan aytmoqchiman. Albatta, mana ko'p-ko'p majlislarda iqtisodiy islohotlar deyapmiz. Ko'p-ko'p sohalarda bir qandaydir yangi yutuqlarga erishishga harakat qilyapmiz. Men yana bir marta aytmoqchiman, mana shu 3-chi Renessans poydevori. Lekin sizlarni g'alabalaring ham mana shunga guvoh. Mana shu haqiqiy yo'limiz to'g'ri ekanligini sizlarni g'alabalaring ham shu poydevori mustahkam ekanligini ko'rsatlaring. Shuning uchun hech qachon bu yo'ldan orqaga qaytmasdan harakat qilsalaring albatta marrasizlarniki bo'ladi. Mamlakatimizda zamonaviy ta'lim tarbiya maskanlari bilan birga yangi sport maktablari va majmualari, stadionlar, suzish havzalari barpo etilayotgani farzandlarimizning qalbida sportga mehr uyg'otmoqda. Ayniqsa bu sohada faoliyat ko'rsatayotgan ustoz va murabbiylarning mashaqqatli mehnatini munosib qadrlash, ularni moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlash bo'yicha amalga oshirayotgan katta ishlarimiz ijobiy samara bermoqda. Aminmanki, ushbu olimpiada natijalari mamlakatimizda sportning barcha turlarini rivojlantirishga kuchli turtki beradi. Eng asosisi, bunday g'alabalar o'sib kelayotgan yoshlarni barcha sohalar qatorida sport bo'yicha ham marrani baland olib, doimo g'alaba sari intilib yashashga o'rgatadi. Sog'lom turmush tarzini hayotimiz qoidasiga aylantirishga xizmat qiladi. Albatta, jahonning eng yirik sport musobaqasi bo'lmoq olimpiya o'yinlarida ishtirok etishni o'zi katta sharaf va juda katta mas'uliyat. Buni barchamiz yaxshi tushunamiz. Buning uchun qancha og'ir davonlardan, mashaqqatli sinovlardan o'tish talab etiladi. Bu gal omadi kelmagan sportchilarimizga qarata ruhingiz mutlaqo tushmasin.
Kelgusi safar baxt sizlarga albatta kulib boqadi. Qachon mehnat qilsalaring, qachon intilsalaring, hech qachon orqaga qaramasdan faqat va faqat sizlardan namuna bor. Oldinga harakat qilish kerak. Ishonch bilan harakat qilishlaring, o'zlaringizning kuchlaringizga. Bu sportchining hayoti juda og'ir. Mana o'zlaring bilan tengdoshlaringda hayoti bemalol, xolagan ovqatini yeydi, oshlarni yeydi, boshqalarga boradi, to'ylarga boradi. Sizlar ularga chegaralangan sizlarga. Bu oson emas sportchi bo'lish. Buni hammasini to'g'ri tushunib, lekin hamma ham sportchi bo'la olmaydi. Hamma ham bunday baxtga sazovor bo'la olmaydi. Hammasi o'zlaringa bog'liq. Harakat qilishlaring kerak. Tillo medal olmaganlar g'ayrat va shijoat bilan kurash olib borib, katta sinovlardan o'z salohiyatini namoyon etganlari biz uchun muhimdir. Shuning uchun ularni ham g'oliblar qatoriga ko'rib, chin dildan men yana bir marta sizlarni hammalaringni olqishlamoqchiman. Biz olimpiadaning g'olib va sovrindorlarini, ularning trenerlari va hamda barcha ishtirokchilarini munosib taqdirlashga qaror qildik. O'zbekistonda olimpiadada oltin medal sohiblari 200 ming AQSh dollaridan, bronza medal egalari 50 ming AQSh dollaridan mukofot puli bilan taqdirlanishi belgilab qo'yilganidan xabaringiz bor va sizlarga alohida prezident sovg'asi ham bor. Bu o'zlaring ham sal sezgan bo'lsalaring kerak bu sovg'ani. Men juda ko'p o'yladim. Bu alohida, u alohida. U prezidentda alohida sizlarga sharoit. Shoshilmay borishlaring uchun, yaxshi sharoitda yashashlaring uchun. Men o'ylayman, bu juda to'g'ri bo'ldi va kelajak olimpiadada ham albatta bu davom ettiriladi hammaga. Alohida biz bunga tayyorgarlik ko'ramiz. Sportchilarimizning murosasiz bellashuvlarga tayyorlashda ertayu kech ular bilan birga bo'lib jonkuyar murabbiylarining xizmatlarini alohida ta'kidlashni istardim. Bugun g'olib va sovrindor sportchilarimizning tayyorlashda chinakam fidoilik ko'rsatgan To'lqin Qilichev, sizga alohida rahmat. Pavel Xan, Farhod Mirzajanov. Rahmat sizga. Nurali Qobulov, rahmat. Muzaffar Abdurahmonov kabi rahmat. Tajribali murabbiylarning nomlarini chuqur hurmat bilan tilga olishimiz va alohida sizlarga ham rahmat aytmoqchiman va sizlarni ham ishlaringizga muvaffaqiyat. Sizlar ham charchamanglar. Biz olimpiya chempionlarining trenerlarini 40 ming AQSh dollaridan, bronza medal sohiblarini murabbiylarga 20 ming AQSh dollaridan mukofotlash lozim deb topdik. Men o'ylayman, bu ham to'g'ri bo'ladi. Hech qachon bizda tariximizda trenerlar murabbiylarini mukofot qilmasdik. Ularni unutib yorardik. Rahmat deb qo'yardik. Rahmat emas, ularga ham qandaydir. Men o'ylayman, mana shu bugungi mana shu birinchi qadamimiz, kelajakda buni ham albatta ko'paytirib boraveramiz. Olimpiadalarda, musobaqalarda qatnashgan har bir trenerga ham alohida e'tibor berish bo'yicha tizim yaratamiz. Agar olimpiadada ishtirok etgan har bir sportchi ko'p yillik og'ir tayyorgarlik jarayonlarida o'tishini ko'z oldimizga keltirsak, ular ham bugun g'oliblar qatorida taqdirlanishga munosib ekaniga amin bo'lamiz. Shuni hisobga olgan holda biz hamma sportchilarimizni har birini 5 ming AQSh dollar miqdoridagi pul mukofoti bilan rag'batlantirishga qaror qabul qildik. Albatta bu ko'p emas, lekin bu sizlarga e'tibor. Kelajakda har bir qatnashchiga, olimpiada qatnashchi kelganda mana shunday e'tibor bundan ham ko'proq bo'ladi. Qadrli yurtdoshlar, Tokio olimpiadasi bizga yangi qahramonlarni kashf qilib berdi. Ular o'zlari erishgan yutuq va natijalar bilan kelgusi olimpiadalarda yanada muvaffaqiyatli ishtirok etish uchun mustahkam poydevor yaratadilar desak to'g'ri bo'ladi. Shu o'rinda olimpiada o'yinlarida jamoaviy sport turlari bo'yicha sezilarli natijaga erisha olmaganimizni ochiq tan olishimiz kerak. Bu hol mutasaddi rahbarlarini jiddiy o'ylantirishi kerak. Agar kimdir bundan keyin ham oldingi olimpiada o'yinlarida bo'lgani kabi faqat yakkakurash sport turlari hisobidan yutuqlarga erishamiz desak, albatta adashadi. Bilib qo'yinglar, bu mutlaqo noto'g'ri yondashuv. Barchamiz yaxshi tushunamiz, vatanimizning sport sohasidagi ulkan salohiyatini namoyon etishda 2024-yilda bo'ladigan Parij olimpiadasi yanada muhim ahamiyatga ega. Bu haqiqatni barchamiz chuqur his etib, har tomonlama tushunib, aniq tizim asosida ish olib borishimiz zarur.
Bolgusu olimpiyada oldidan futbol, basketbol, gandbol, chim ustida hokkey, regbi, voleybol singari jamoaviy sport turlari bo'yicha ham yo'llanmalarni qo'lga kiritish asosiy maqsadlarimizdan bo'lishi zarur. Shu munosabat bilan quyidagi masalalarga alohida e'tibor qaratish lozim. Birinchidan, mamlakatimiz sport delegatsiyasining Tokio olimpiadasidagi ishtirokini har tomonlama chuqur tahlil qilib, yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklarni sarhisob qilishimiz kerak. Shu maqsadda sport menejmenti bo'yicha eng nufuzli xalqaro kompaniyalarni O'zbekistonga olib kelamiz. Eng nufuzli. Men shunga qaror qabul qildim. Bizda metodika, metodologiya juda og'ir. Trenerlar ham o'rganish kerak. Yangi-yangi mana shu zafarlarga erishish bo'yicha nufuzli xalqaro kompaniyani qaysi davlatdan bo'lsa ham eng zo'rini jalb etgan holda mamlakatimizda ushbu sohada boshqaruv tizimini har bir bug'unini auditdan o'tkazish maqsadga muvofiq. Nima aytsangiz, bizda imkoniyatlar ko'p, lekin natija kam. Biz hozir kutgandek emas. Biz juda katta mamlakat, biz 35 millionga yaqin mamlakat. Bizda natijalar juda katta bo'lishi iloji bor. Shunga harakat qilish tizimini yaratishimiz kerak. Shuning uchun eng nufuzli xalqaro kompaniyani olib kelamizda, mamlakatimizda ushbu sohada boshqaruv tizimini mutlaqo o'zgartiramiz. Abduhakimov Milliy Olimpiya Qo'mitasi va Milliy Paralimpiya Qo'mitasi bilan birgalikda joriy yil yakuniga qadar audit natijalariga asosan jismoniy tarbiya va sportning hamda sport federatsiyalari boshqaruv tizimini yanada takomillashtirish yuzasidan taklif ishlab chiqib kiritish kerak. Kelgusi Olimpiya o'yinlariga har tomonlama tayyorgarlikning biz bugundan boshlashimiz kerak. O'z oldimizga aniq maqsad qo'yib, astoydil harakat qilsak, albatta natijaga erishamiz. Misol uchun, Parijda bo'lib o'tayotgan navbatdagi yozgi olimpiadaga 100 dan ziyod litsenziyani qo'lga kiritish va medallar bo'yicha yetakchi 15 ta mamlakat qatoridan joy olish uchun hamma imkoniyatlarimiz bor. Shu bilan birga barcha shahar va tumanlarda tegishli sport turlarini rivojlantirish va zarur sharoitlar yaratish choralari ko'rish bugungi kun talabidir. Bu haqda gap ketganda har bir hudud kesimida olimpiada o'yinlariga hozirlik ko'rish dasturlarini ishlab chiqib, uni tizimli tashkil etish zarur. Bosh vazir Aripovga bu sohada erishilgan yutuqlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklarni sabablarini chuqur tahlil qilib, Parij olimpiadasiga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha alohida mutlaqo har yilga o'xshamagan qaror loyihasini prezidentga kiritishga topshiriq bo'ladi. Ikkinchidan, sport bo'yicha ta'lim sifatini yaxshilashimiz, iqtidorli, istiqbolli sportchilarni saralash, seleksiya va ularning zaxirasini shakllantirish tizimini tubdan takomillashtirishimiz lozim. Bunda zamonaviy o'qitish dasturlari va metodikasini amaliyotga joriy etish, sport ta'lim muassasalarida paralimpiya bo'limlarini tashkil qilishimiz, ularga 10% qo'shimcha kvota ajratish yaxshi natija berishi mumkin. Sportchilarni o'qitishda ota-onalar tomonidan pul to'lash tartibini bekor qilishimiz zarur. Shuningdek, bitiruvchilarni oliy ta'lim muassasalariga jismoniy tarbiya va sport yo'nalishlari bo'yicha davlat grant asosida to'g'ridan-to'g'ri ikkinchi bosqichga imtihon sinovlarsiz qabul qilish tizimini ham joriy etish vaqt soati keldi. Olimpiya zaxiralari kollejlariga yuqori natijalarga erishgan, boy tajribaga ega va ayniqsa sportning jamoaviy turlari bo'yicha yuqori malakali mutaxassislarni jalb etish muhim ahamiyatga ega. Shu o'rinda katta xarajatlar evaziga xorijdan sportchilarni, legionerlar olib kelish tajribasi unchalik ham o'zini oqlamadi desak, bu ham haqiqat. Bunday amaliyotdan voz kechib, mahalliy sportchilarimizni tarbiyalashga jiddiy e'tibor qaratayotgan vaqt soat keldi. Shuning uchun xorijdan legionerlar emas, yetuk mutaxassislarni hamda sportchilarni tayyorlash metodikasini olib kelsak, ma'lumotim to'g'ri bo'ladi. Abduhakimov Toshqulov Milliy Olimpiya Qo'mitasi bilan birgalikda 2 oy muddatda sport yo'nalishlarida ta'lim sifatini yanada oshirish, shuningdek rivojlangan mamlakatlardan yuqori malakali murabbiy va mutaxassislarni zamonaviy metodikalarni olib kelish bo'yicha taklif kiritsin. Uchinchidan, respublikamizdagi mavjud olimpiya zaxiralari kollejlariga o'quvchilarni qabul qilish bo'yicha kvotalarni sport turlarini
xususiyatlaridan kelib chiqib shakllantirishga e'tibor qaratishimiz lozim. Misol uchun voleybol jamoasining tarkibi 10 nafarni tashkil etsa-da, kollejlarga atigi 3-5 nafar o'quvchi qabul qilinmoqda. Bunday holat jamoaviy sport turlarining barchasida kuzatilmoqda. Tabiiyki, bu holda ushbu sohaning rivojlantirish mumkin emas. Shuningdek, mamlakatimizda yuqori darajada rivojlangan boks sporti bo'yicha kollejlarga qabul qilish kvotasi atigi 4 nafar etib belgilangani ham qoniqarli deb bo'lmaydi. Vaholanki, dunyoda ushbu sport turi bo'yicha 13 ta vazn toifasida bellashuvlar o'tkazadi. Bir so'z bilan aytganda, olimpiya zaxiralari kollejlarda qabul kvotalarini butunlay qayta ko'rib chiqib, yangi tizim asosida belgilash zarur. Umuman boshqacha tizim bo'ladi, olimpiada maktablarini ham hammasini boshqatdan qarab chiqamiz. Bunday ta'lim muassasalarida hududlarda yaxshi rivojlangan sport turlarini alohida ixtisoslashtiramiz. Hozir bir xil olimpiada kollejlarda, maktablarda bir yilda bitta chempion chiqmaydi. O nima kerak bor bizga? Nima qilyapti yerdagi trenerlar? Kim ulardan so'rayapti? Hech kim so'ramaydi. Olimpiya qo'mitasi borib so'rayaptimi? So'ramaydi. Aytaylik, Surxondaryo va Qashqadaryoda sportning yakka kurash turlari, vodiy viloyatlarida jamoaviy sport o'yinlari va boks, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm va Toshkent viloyatlarida og'ir atletika, qilichbozlik bo'yicha ta'lim berish yo'lga qo'yilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Abduhakimov Milliy Olimpiya Qo'mitasi va sport federatsiyalari bilan birgalikda bir oy muddatda olimpiya zaxiralari kollejlari faoliyatini qayta tashkil etish hamda sport ta'lim tizimini takomillashtirish bo'yicha qaror loyihasi kiritsin. Qarorda Milliy Olimpiya Qo'mitasiga ushbu kollejlar bilan yaqin hamkorlik o'rnatish, joylarda yosh iste'dod egalarini izlab topish, ularning qo'llab-quvvatlash, seleksiya ishlari bilan jiddiy shug'ullanish kabi vazifalar yuklatiladi. Agar biz hozirgi tizimimizda davom etsak, natija bo'lmaydi. 4-chidan, bugungi kunda respublikamizda 329 ta sport maktabi faoliyat ko'rsatmoqda. Ularga 13 ming nafardan ziyod trenerlar qo'l ostida 328 mingdan ortiq yoshlar sportning 30 dan ortiq turi bo'yicha muntazam shug'ullanmoqda. Biroq ana shu maktablarning hammasi ham samarali faoliyat ko'rsatmayapti. Aksariyat sport maktablaridan bironta respublika chempioni yetishib chiqmagani ham fikrimizni dalilidir. Holbuki olimpiya zaxiralari kollejlarida 7 ming nafar bola ta'lim olmoqda, lekin ularning orasida atigi 70 nafar olimpiya qatnashchisi bo'lishi bu albatta mutlaqo qoniqarsiz. Eng kamida 700 ta bo'lish kerak. Shuning uchun 2021-yildan boshlab har bir sport maktabiga davlat buyurtmasi berish tizimi joriy qilamiz. Bunda sport maktablari tomonidan har yili sport ustalariga nomzod, sport ustasi, xalqaro toifadagi sport ustasi kabi razryad va unvonlarga ega bo'lgan sportchilarni tayyorlashga alohida e'tibor qaratiladi. Ushbu tizim orqali sport maktablarining reytingi yuritiladi va ularning faoliyatiga shu asosda baho beriladi. Abduhakimov bir oy muddatda sport maktablarida davlat buyurtmasi tizimini joriy etish bo'yicha qaror loyihasi ishlab chiqsin. 5-chidan, sport turlari bo'yicha o'tkazilayotgan mamlakat chempionatlarining saviyasi ochig'ini aytsak juda tushib ketgan. Eng achinarlisi, bu sohada korrupsiya holatlari ko'zga tashlanmoqda. Mana biz salgina tekshirib ko'rdik, ichiga kirib bo'lmaydi. Hammasi tanish bilish. Eng zo'r fidoi bolalar chetda qolib ketyapti, boshqa bolalar o'qishga kelyapti. Trenerni qarindoshi, maktab direktorini tog'asini o'g'li, jiyani va hokazo. Bu nima degani bu? Sportda bunday bo'lsa, biz natijaga erisha olmaymiz hech qachon. Masalan, sport musobaqalarining hududiy bosqichlari o'tkazilmasdan faqatgina ma'lum bir toifadagi sportchilarni respublika bosqichiga olib kelish odatiy holga aylangan. Shu bois chempionatlarimizda kuchli sportchilar juda kam, umuman raqobat yo'q bizda. Buning ustiga sportning jamoaviy o'yin turlari bo'yicha hududlardan jamoalar yetarlicha ishtirok etmayapti. Federatsiyalar esa chempionatlarning bor yo'g'i 4 ta 5 ta jamoa ishtirokida nomiga o'tkazish bilan cheklanib qolmoqda. 2021-yilda basketbol va suv polosi bo'yicha O'zbekiston chempionatlarida 4 tadan jamoa qatnashgani bunga yaqqol misol bo'ladi. Bu nima degani? 14 ta hududimiz bor, 4 tagina jamoa qatnashadi. Sport yo'nalishlariga vazifalarni muvaffaqiyatli amalga oshirish uchun sohaga birinchi navbatda davlat boshqaruvini yanada takomillashtirish talab etiladi. Bosh vazirimiz Aripovga bir oy muddatda Turizm va sport vazirligining
tuzilmasini qayta ko'rib chiqish hamda jamoaviy sport musobaqalarini o'tkazishni takomillashtirish yuzasidan tegishli qaror loyihasi kiritsin. 6-dan olimpiya zaxiralaridagi sportchilarning jismoniy, tibbiy va psixologik holatini hamda farmakologik ta'minotini yaxshilash, bunda ilg'or xorijiy tajriba bilan birga ilmiy yondashuv va xalq tabobatini qo'llash muhim hisoblanadi. Sportchilarning jismoniy va ruhiy tiklanishiga yordam beradigan, ularning salomatligi va jismoniy qobiliyatiga ijobiy ta'sir etadigan mahalliy oziq-ovqat ro'yxati va hamda optimal ovqatlanish ratsionlarini ishlab chiqib, amaliyotga joriy etishimiz lozim. Olimpiya terma jamoalari sportchilarining ruhiy tayyorgarligiga alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Chunki sportchining ruhiy tayyorgarligi o'ziga ishonchi qanchalik kuchli bo'lsa, albatta natija ham shuncha yaxshi bo'ladi. Shu maqsadda Respublika sport tibbiy ilmiy amaliy markazida sport psixologiyasi va dietologiyasi bo'limlarini tashkil etish lozim. Milliy Olimpiya qo'mitasi Hajibayev Ishmetov bilan birgalikda bir oy muddatda qo'mita qoshida Respublika sport tibbiy ilmiy amaliy markazini zamonaviy tibbiyot uskunalari bilan jihozlash bo'yicha alohida dastur ishlab chiqib, Vazirlar Mahkamasiga kiritsin. 7-dan yozgi va qishki olimpiya va hamda paralimpiya o'yinlari nufuzli xalqaro musobaqalarining g'olib va sovrindorlari hamda ularning trenerlarini rag'batlantirish zamonaviy tizimning joriy etishimiz zarur. Shu maqsadda o'smirlar va yoshlar o'rtasidagi jahon musobaqalarining g'olib va sovrindorlarini hamda ularning ana shu musobaqalarga tayyorlagan murabbiylarini ham rag'batlantirishni kengaytiramiz. Bunda 6 medal sovrindoriga $3,000, treneriga $2,000, kumush medal sohibiga $2,000, trenerga $1,000, bronza uchun $1,000, trenerga $500 miqdorda mukofot bo'ladi. Bundan tashqari, nufuzli xalqaro chempionatlar g'oliblarining ustozlari, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbisi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sport ustosi faxriy unvonlar bilan taqdirlanadi. Abduhakimov Ishmetov Milliy Olimpiya qo'mitasi va Milliy Paralimpiya qo'mitasi bilan birgalikda 3 oy muddatda sportni moliyalashtirish tizimini tubdan qayta ko'rib chiqib, uni zamonaviy talablar asosida takomillashtirish yuzasidan taklif kiritsin. Bunda ushbu jarayonlarning shaffof bo'lishi hamda sarflangan mablag'larning natijadorligi va iqtidorli sportchilarni tayyorlagan birinchi trenerlarni ham moddiy rag'batlantirishga alohida e'tibor qaratilsin. 8-dan hududlarda iqtidorli sportchi yoshlarni aniqlash, tanlash va saralash, seleksiya hamda O'zbekiston chempionatlarini tashkil etish ishlarini to'liq raqamlashtirish zarur. Bu o'z navbatda olimpiya sport turlari bo'yicha terma jamoalarga sportchilarni jalb qilish tizimini adolatli tashkil etishga xizmat qiladi. Sodiqov Abduhakimov yil yakuniga qadar axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirish jamg'armasi mablag'lari hisobidan olimpiya zaxiralari sport platformasini ishga tushirsin. Aziz do'stlar, biz olimpiya va paralimpiya zaxiralarini tayyorlash uchun munosib sharoitlar yaratish va 2024 yilgacha sport infratuzilmasini yaxshilash bo'yicha davlat dasturini amalga oshiramiz. Sport musobaqalarini o'tkazishga alohida e'tibor beramiz. Sport muassasalarida eskirgan jihozlarni yangilaymiz. Bundan tashqari, keyingi olimpiya o'yinlari va yirik xalqaro sport musobaqalariga tizimli tayyorgarlik ko'rishimiz zarur. Hozirgi vaqtda 2025 yili Toshkentda yoshlar o'rtasida bo'lib o'tadigan Osiyo o'yinlarining yuqori saviyada tashkil etish maqsadida olimpiya va paralimpiya shaharchasini barpo etish bo'yicha ishlar jadal olib borilmoqda. Ushbu shaharchada hamma sharoit, boks bo'yicha, sport kurashi bo'yicha, suv sporti bo'yicha, eshkak ish kabi federatsiya uchun hamma sport bo'yicha tayyorgarlik markazlari bo'ladi. Ishonamanki, eng zamonaviy sharoit va texnologiyalarga ega bo'ladigan mazkur inshoot O'zbekistonning sport sohasidagi yangi qiyofasini o'zida mujassam etadi. Yirik majmua bo'ladi. Nimaga desangiz, biz birinchi marta bunday sport shaharchasi quryapmiz. Juda katta xorijiy loyihachilarni olib kelganmiz. Ana shuni amalga oshirsak, sizlarga va sport bilan shug'ullanaman degan bolalarimizga juda katta yerda sharoit yaratishni
reja qilyapmiz. Keyingi yillarda mamlakatimizda jismoniy imkoniyati cheklangan va nogironligi bo'lgan shaxslarning sport bilan shug'ullanishlari uchun zarur sharoitlar yaratish, ularning xalqaro turnirlarda munosib ishtirok etishini ta'minlash va davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash bo'yicha yangi tizim joriy qilinadi. Biz bundan buyon olimpiya va paraolimpiya sportini yaxlit bir tizim sifatida ko'ramiz. Ular uchun keng sharoit va imkoniyatlar hamda rag'batlantirish tizimi yaratamiz. Bir yaratamiz endi, ajratmaymiz. Xabaringiz bor, 24 avgust kuni Tokioda yozgi paraolimpiya o'yinlari boshlanadi. Ushbu nufuzli musobaqada ham vakillarimiz muvaffaqiyatli ishtirok etib, vatanimiz shonini munosib himoya qiladilar, ishonaman. Mana bugungi bizning tantanamizda bir guruh paraolimpiya sportchilarimiz qatnashyapti. Men sizlarni fursatdan foydalanib avvalambor ko'rganimdan xursandman va mana shu bo'lg'usi musobaqalarda sizlarga omad va zafarlar yor bo'lishini tilab, sizlar bilan ham mana shunday katta-katta natijalar qilganlaringizni ko'rishish hammamizga nasib qilsin. Muvaffaqiyat qilsin. Muhtaram yurtdoshlar, hammangiz ko'rib turibsizki, bugungi kunda dunyoda pandemiya ta'sir qilmagan soha qolmayapti. Hamma sohada, ayniqsa sport musobaqalarini tashkil etishda murakkab vaziyat sportchilarning ruhiy holatiga ham ta'sir ko'rsatmoqda. Shuning uchun mavjud imkoniyatlardan samarali foydalanib, har qanday sinovlar paytiga ham sport musobaqalariga tayyorgarlikni ko'rishimiz, o'rganishimiz kerak. Bu og'ir albatta, lekin boshqa yo'limiz yo'q. Xabarlaring bor, Tokio Olimpiadasida g'olib va sovrindor bo'lgan sportchilarimizni, ularda murabbiylarini ham davlatimizni faxriy unvonlari va orden medallari bilan mukofotlanish bo'yicha farmonga qo'l qo'ydik. Agar qarshilar bo'lmasa, farmonni o'qib shu marosimga o'tsak. Davlatimiz rahbarining farmoniga muvofiq Tokio 2020 yozgi olimpiya o'yinlarida yuqori natijalarga erishgan bir guruh sportchilar va murabbiylar faxriy unvonlar, orden va medallar bilan taqdirlandi. Prezidentimiz sportchilar va ularning murabbiylariga davlatimizning ushbu yuksak mukofotlarini tantanali ravishda topshirdi. Marosimda olimpiada g'oliblari, ushbu nufuzli musobaqada mardonavor bellashgan sportchilar, murabbiylar so'zga chiqib, ko'rsatilgan e'tibor uchun minnatdorlik bildirib, mamlakatimizda prezidentimiz rahnamoligida sport sohasini rivojlantirish borasidagi tizimli sa'y-harakatlar, yoshlarni sog'lom va barkamol, vatanga sadoqat ruhida tarbiyalashdagi ahamiyat haqida o'z fikrlarini bayon qildilar. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Bu olimpiadani manchalik ko'p kutgan sportchi bo'lmasa kerak, chunki 2016-yil Rio de Janeiroda mag'lubiyatga uchraganimdan keyin o'zimga bir ichimga maqsad qo'ygandim, xudo xolisa bari olimpiya chempioni bo'laman deb va o'zim ustimda ishladim va 2019-yil jahon chempioni bo'ldim. Jahon chempionatidan keyin siz oldingizga va'da bergandim, albatta olimpiada o'yinlari oltin medalini olib kelaman deb. To'g'risini aytsam, ringga chiqqanimda shu amerikalik raqibimni birinchi raund sal darbo o'tkazdim. Xalqimiz sizga bergan va'dam ko'zimning oldidan o'tdi. O'zbekiston bayrog'ini dunyoga baralla gimnimiz chalinishini juda ham xohladim va harakat qildim. 2-3 raund g'alaba qozondim. Sizga mingdan ming rahmat aytaman. Biz sportchilarga shunchalik
sharoitlar yaratib beryapsiz. Oxirgi 5 yil ichida sportimizda ko'plab o'zgarishlar bo'ldi. Biz sportchilar bundan unumli foydalanishimiz kerak. Xudo xolisa, jahon arenalarida shu sportimiz uchun, siz uchun, xalqimiz uchun qo'limdan kelguncha xizmatda bo'laman. В первую очередь я хочу сказать большое вам спасибо за то, что вы так много времени уделяете спорту. Благодаря этому у нас есть все условия, где жить, тренироваться. У нас есть все для того, чтобы побеждать на международных аренах. Я буду стараться только поднимать наш флаг наверх, чтобы звучал наш гимн, чтобы все наши соотечественники радовались. Потому что когда мы приземлились в Узбекистан после Олимпиады, нас так торжественно встретили, что ни в одной стране не встречали спортсменов так, как в нашей стране. И за это я хочу сказать большое спасибо. Для нас это большая мотивация и стимул, чтобы дальше побеждать. Дай бог, на Олимпиаде в 2024 году в Париже я буду стараться, обещаю принести такую же медаль. Я приложу все усилия, чтобы сделать это. В финальном поединке, когда оставалось 10 секунд времени, я проигрывал в счете в 2 балла. И в этот момент у меня в голове все прокрутилось так, что сколько труда было сделано для этого. За тобой стоит твоя семья, президент, родина. И мне очень сильно хотелось поднять наш флаг и чтобы прозвучал наш гимн. Желаю всем такого же. Дай бог, чтобы на Олимпиаде в Париже у нас у всех были золотые медали. Всем кот-парахат! So'nggi 5 yil davomida biz sportchilarga shunday katta sharoitlar yaratib berdingiz. Biz o'sha sharoitlardan unumli foydalanib, Tokioda O'zbekiston sha'nini munosib himoya qilishda qo'ldan kelgancha harakat qildik. Pandemiya paytida ham bizga hamma sharoitlarni yaratib berdingiz. Sizga katta rahmat. O'zi biz sportchi oilamiz. Otam, ikkita akam sportchi. Bo'lajak turmush o'rtog'im Nigora Tursunqulova. Tokio bayroqlari. Xudo xolasa kelajakda Parijda bo'lib o'tadigan Olimpiada o'yinlarida bizga bildirgan ishonchingizni qoqlab O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'tarishga harakat qilamiz. Olimpiada o'yinlarida sportchi nafaqat o'zi, balki yurti, oilasi sha'nini himoya qilish uchun tatamiga ko'tariladi. Men ham har bir kurashga chiqishimdan oldin ortimda millionlab yurtdoshlarim va sizdek prezidentim g'alabamni kutib turganini his qilgan holda kurashga chiqdim. Olimpiya o'yinlari butunlay boshqacha musobaqa ekan. Men ungacha Osiyo va Jahon chempionatlarida qatnashib, g'olib va sovrindor bo'lganman. Lekin Olimpiya o'yinlarida kim o'z sportchisini nafaqat jismonan, balki ma'naviy va ruhan tayyorlay olsa, o'sha g'olib bo'lar ekan. Bunday nufuzli musobaqada medalni qo'lga kiritishimda faqatgina mening mehnatim emas, butun boshli jamoamning mehnati hissasi juda ham katta deb bilaman va shu yo'lda siz yurtboshimizga bizga yaratib bergan mana shunday sharoitlaringiz uchun o'zimning chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Hurmatli prezident, biz Tokiodan uchib kelishimiz bilanoq bizga siz tomonidan yuborilgan o'sha mashina va uy sovg'alari sovg'a qilindi. Bundan biz juda ham xursandmiz va bu bizga kelgusi musobaqalarimizda juda ham katta motivatsiya beradi. Xudo xohlasa, o'sha Paris 2024 Olimpiya o'yinlarida vatanimiz sharafini munosib himoya qilib, O'zbekistonimizga oltin medal olib kelishga va'da beraman. Hurmatli prezident, хотел поблагодарить вас за то, что позволяете осуществлять наши мечты. Когда-то очень давно я мечтал воспитать олимпийского чемпиона для нашей страны именно по тхэквондо. Сегодня, благодаря вашему вниманию и поддержке, у нас есть первый в истории олимпийский чемпион по нашему виду спорта. Я думаю, что золотая медаль Олимпийских игр в Токио – это только начало. У нас перспективная и талантливая молодежь. И создаются все условия, чтобы мы плодотворно и успешно трудились и добивались высоких результатов на международной арене. Отдельное спасибо хочу сказать вам за то, что уделяете внимание не только спортсменам, но и нам, тренерам. Это очень приятно. Спасибо большое. Men mana shu minbarda turib sizning qo'lingizdan mukofot olganimdan juda xursandman. O'zbekiston boks maktabi murabbiyi bo'lganimdan, Bahodir Jalolovning murabbiyi bo'lganimdan juda baxtiyorman. Mana shu Bahodir shogirdimiz
olimpiyadada oltin medal olishgacha bo'lgan jarayon biz yaxshi bilamiz. Buni orqasida turgan mashaqqat, buni orqasida turgan sizni g'amxo'rligingiz, mana shu pandemiya sharoitiga qaramasdan hamma sharoitni yaratib berganingiz va birinchi navbatda buni alohida ta'kidlab o'tishim zarur. Bahodirga bergan ruhiy davdangiz, uni sizga bergan va'dasi buni olimpiada o'yinlarida oltin medal olishiga olib bordi. Bu vazn katta vazn, eng omma bob, eng tomoshabin bob vazn hisoblanadi. Bu vaznda sport afsonalari kubalik Teofilo Stevenson, kanadalik Lennox Lewis, ukrainalik Vladimir Klichko, hozirgi zamonda birinchi raqamli bokschi Anthony Joshua chempion bo'lgan. Bizni bahodirimiz bu vaznda chempion bo'lishi nafaqat O'zbekiston, tarixni qarasak, boks tarixida bu Osiyo davlatlari ichida birinchi bo'lib o'zbek o'g'loni bo'lgan ekan bu vaznda. Murabbiylar, sizdan minnatdormiz. Prezidentga chin ko'ngildan, yurakdan va'da bersa, albatta oltin medallar olib kelyapmiz. Shunga boks jamoam bilan Parij olimpiadasida yosh iqtidorlarni tayyorlab, bundan yaxshi natijalar bilan qaytishga va'da beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Men sizning yoshgina qoraqalpoq qilichboz qizingiz Zaynab bo'laman. Men 18 yoshimda delegatsiyamizning eng yosh sportchisi bo'lib Tokio olimpiadasiga qatnashdim. Olimpiadada dunyoning eng kuchli 8 qilichboz qizlari orasidan joy egallab qaytdim. Bu albatta sizning men kabi yosh sportchilarga qaratayotgan e'tiboringiz, xotin-qizlar sportiga yaratib berayotgan shart-sharoitlaringiz bo'lib hisoblanadi. Buning uchun sizga katta rahmat. Musobaqada raqiblarim o'zimdan ancha katta va tajribali sportchilar edi. Jang qildim. Janglarim davomida Yapon qizini yengdim, Xitoy qizini yengdim, Koreys qizini ham yengdim. Ammo yarim finalda vengriyalik Anna Martinga hali yoshligim va tajribasizligim tufayli yutqizib qo'ydim. Lekin bu musobaqa men uchun juda katta tajriba bo'ldi. O'zimga bo'lgan, yuta olishimga bo'lgan ishonchim yana ham kuchaydi. Sizni ishontirib aytaman. Xudo xohlasa, Parijda bo'lib o'tadigan olimpiadada albatta va albatta oltin medalni olib kelaman. Bizning momolarimiz barchinoylar qilichlari bilan vatanimizni dushmanlardan himoya qilishgan. Men qilichim bilan jahon sport arenalarida vatanimni, raqiblarimni yutib munosib himoya qilaman. Sizdek prezidentimiz, serquyosh O'zbekistonimiz bor ekan, biz sportchilar hech qachon ortga qaytmaymiz. Faqat va faqat oldinga intilamiz. Xudo xohlasa ishonchingizni oqlaymiz. Men Olimpiya o'yinlarida ilk marotaba ishtirok etishim. Bu kungacha ko'plab xalqaro musobaqalar, Osiyo va jahon chempionatlarida ishtirok etganman. Olimpiadaga yetib kelganimizcha ko'plab juda ham katta tayyorgarlik jarayonlarini bosib o'tdik. Bu yilda bizga shunday sharoitlar yaratib berganingiz uchun siz yurtboshimizga minnatdorchilik bildiraman. Qolaversa, bizni shunchalik qo'llab-quvvatlab turgan xalqimizga, ota-onamga va biz bilan yelkadosh bo'lib, bizga yordam berib, o'z xizmatlarini ayamagan murabbiylarimizga, doktorlarimizga o'z minnatdorchiligimni bildirib o'taman. Biz boks bo'yicha mana O'zbekiston sharafini himoya qilgan ilk qaldirg'ochlar sifatida Tokio olimpiadasida ishtirok etdik. Va bu olimpiadada kuchlilar qatorida 5-chi o'rinni qo'lga kiritdim. Birinchi jangimda 5-10 hisobida ishonchli g'alabaga erishdim. Yarim finalda esa amaldagi jahon chempioniga qarshi ringga ko'tarildim va omad yetishmaganligi sababli imkoniyatni boy berib qo'ydim. Lekin bu Tokio olimpiadasida juda ham katta tajribani qo'lga kiritdim. Oldimizda turgan musobaqalarda albatta bu tajribalardan foydalanib, yurtimiz sharafini munosib himoya qilaman deb va'da beraman. Hozirgi kunda O'zbekistonda ayollar sportiga juda ham katta e'tibor berilyapti. Ayniqsa ayollar boksiga deb ayta olaman. Bu imkoniyatlardan unumli foydalangan holda bor kuch-shijoatimiz bilan jahon arenalarida yurtimiz sharafini munosib himoya qilamiz. Bizning shiorimiz bor: dunyo keng, mamlakatlar ko'p.
Lekin vatan bitta, jonajon O'zbekiston. Shu jonajon O'zbekistonimizni davrig'ini ko'klarga qaratish yo'lida xizmatlarimizni ayamagan holda biz shu narsani va'da berib ayta olamiz. Bu olimpiadada 3 ta litsenziyani qo'lga kiritgan bo'lsak, xudo xolasa 2024-yil Parij olimpiadasida to'liq tarkib bilan ishtirok etib, sizga albatta men bokschi qizingiz va'da beraman, oltin medal bilan qaytaman. Rahmat. Menimcha sportchilikda eng tajribali manman. Aynan olimpiada shohsupaga ko'tarilish nasib qilmadi. Lekin siz oldingizda minbarda turganimda juda ham hayajondaman. Samolyot bortida chiqayotganimizda bitta narsa bizga madad bo'lib turardi. Allohga shukr, vatanimiz O'zbekiston. Sizda yurt boshimiz bor. Ota-onamizni bag'riga sog'-salomat qaytganimiz uchun siz ich-ichingizdan xursand bo'lasiz narsaga va biz bu narsani sezib turamiz barcha sportchilaringiz bilan. Tokyo olimpiadasi biz eshak eshituvchi qizlarimizga hamkasbim Nilufar Zokirova bilan birinchi olimpiadamiz va jahonni ko'rdik. Kerakli tajribani o'zimizga xulosa qildik va aynan biz yoshligimizda orzu qilardik. Hozir orzularimiz niyatlar va niyatlarimiz o'zingiz aytganingizdek, mani yoshlarim maqsad qo'yish kerak. Maqsadimiz juda ham oliy va aynan bu maqsadlarimiz sari intilishimiz so'nmagan. Yuragimizda o'timiz hali ham yonyapti. Biz xohlaymiz va biz ko'rsatamiz, chunki biz barcha avlodimiz. Siz Bahodir dey, Akbar dey, Ulug'bek dey, Begzod dey, Davlat dey, Alp o'g'lanlaringiz bo'lsa, Dilnoza dey, Nilufar dey, Rayhona dey, Zaynab dey, Nigora dey, barcha dey qizlaringiz bor. Vatanimiz sevamiz, vatanimiz uchun jonimizni beramiz. Sog'lom mamlakatning sog'lom yoshlari, sog'lom sportchilar bu buyuk davlat va buyuk mamlakat poydevori. Aynan yangi O'zbekistonga yangi g'alabalar olib kelishda biz hech qachon qo'rqmaymiz va orqaga chekinmaymiz, chunki bizda sizdek prezidentimiz bor. Rahmat kattakon. G'oliblar hamma vaqt shijoatli avlodga namuna bo'ladi. Bu esa har qanday vaziyatda matonatli bo'lishga, vatanni qadrlab, g'alaba sari intilishga, mardlik namunalarini ko'rsatishga da'vat etadi. Zero, yangi O'zbekiston mana shunday fazilatli avlodning salohiyati tufayli yanada qudratli bo'ladi. Maqsadlar sari dadil intilaveradi.